Bilmayman, aka. Shunaqa insonlar bor, bilmayman, aka. Onasi o'lgan insonni tushunishmaydi. Kulib yursang ham orqangdan gapirishadi. Orqangdan Boshqa ham, aka. Iflos odamlar bor, orqadan gapiradi, betingga gapira olmaydi. Ifloslar. Tushunmaydi ukalar. Yomg'ir yog'ar, yog'ar qor. Uka, Qor ostida Kam odamlar mozor qabrlarning. O'zga odamlar yo'q, uka. Mening sho'rlik onam bor. Xudo xohlasa, hammasi yaxshi bo'ladi, uka. Bu odamlar qachon o'lsa, keyin orqadan gapirmaydi, пидарас lar. Odam emas ular. Orqadan gapiradi, betiga gapirolmaydi. Hozir bittasi yana mahallada.